Tang sulolasi 618-yilda o'z qudratiga ega bo'ladi. Keyin esa O'rta Osiyoga qarab yurish qilishni boshlaydi. 715-yilda esa Tang sulolasi eng katta Xitoy mamlakati bo'ladi. G'arbdan esa 7-asr o'rtasida Islom xalifaligi Sosoniylarni va Vizantiya imperiyasini bosib oladi. Yangi Umayyad xalifaligi turk qabilalariga hujum qilib, 715-yil bilan O'rta Osiyoning anchagina qismini bosib oladi. Tang bilan Umayyadlar o'rtasidagi eng birinchi urush 715-yilda Farg'ona vodiysida bo'ladi. Jangda esa Tang sulolasi yutadi. 2 yildan keyin ham xuddi shunday bo'ladi. Tang Qarluq armiyasini yuboradi va ular Umayyadlarning ustidan g'alaba qozonishadi. Umayyadlar xalifaligi kengayotganda bir nechta qo'zg'olonlar ham bo'lgan va ba'zilar muvaffaqiyatsiz bo'lgan. Oxiri 750-yilda As-Saffah boshchiligida qilingan qo'zg'olonda Umayyadlarni yo'q qilishadi va Abbosiylar hukmronlik qilishni boshlaydi. 750-yilning bahorida Gao Toshkentni bosib oladi. Toshkentning shahzodasi esa arablarga ishonishdan boshqa chorasi yo'q edi. Ziyad ibn Said boshchiligidagi musulmon kuch Samarqandni tashlab, Talas daryosi bo'ylab yurish qilishni boshlaydi. Gao esa Qarluqlar bilan birlashish uchun chekinadi. Oxiri 751-yilning 2-yarmida hozirgi Qozog'iston va Qirg'iziston chegarasining qaysidir joyida uchrashishadi. Jangda qancha odam qatnashganligi bo'yicha aniq bir ma'lumot yo'q. Ba'zi manbalarda ikki tomon ham 100 mingtadan jangchisi bor deydi. Boshqalarda esa 200 mingta xalifalik qo'shini va 30 mingta Tang qo'shini bor deydi. Ziyad ibn Said jangchilarini standart holda joylashtirdi. Bir qator kamonchilar, orqasidan bir qator nayzachilar va og'ir qurollangan otliqlar. Uni ham orqasida ularning boshlovchisi bilan zaxira otliq. Gao ham shunga o'xshagan holda oldinda kamonchilar va arbalitlar, orqasida nayzachilar va boshlovchisi va Farg'ona qo'shini. Chekkalarda esa Qarluq turklari bor edi. Jangning birinchi kunida Gao birinchi bo'lib hujum qildi. Ular arablarning kamonchilariga yaxshigina zarar yetkazdi. Shuning uchun arab kamonchilari nayzachilar orqasiga chekindi. Gaoning nayzachilarga yaxshiroq sovut borligi uchun arablarni orqaga itara boshladi. Arab generali og'ir otliqlarini Xitoy qanotlaridagi piyoda askarlarga yubordi. Lekin baribir bu muvaffaqiyatsiz bo'ldi. 2 va 3 kunda ham xuddi shunday bo'ldi. Lekin 4-kunda Qarluq turklari xoinlik qilib, qanotlarda xitoyliklarga qarshi urush qildi. Gaoning armiyasi quladi. Taxminan 10 ming 20 ming arab askarlari o'ldi. Xitoyliklar esa 30 mingga yaqin qo'shinni yo'qotdi. Lekin boshqa manbalarda boshqacha deyilgan. Ya'ni bu urushning ikkinchi varianti ham bor. Ikkinchi variantda ham ikkalasining armiyasi shu ko'rinishda edi. Xitoyliklar va arablar ketma-ket turkum bir-biriga hujum qilishmadi. Bu vaqtda esa Talas daryosining u tarafida turgan kichik Qarluq armiyasi ham ikki tarafga qo'shilmasdan jang qilmadi. Lekin 5-kuni ertalabida Qarluqlar xitoyliklarga qanotdan hujum qilishadi. Hamda arab qo'shinlari oldindan hujum qildi. Qarluqlar va arablar buni rejalashtirganmi, yo'qmi, aniq bir dalil yo'q. Ammo xitoyliklar yo'q qilingan edi va bir necha ming kishigina qochib ketgan edi.